Akalar, bizda cho'yan quyish korxonasidamiz. Mana bu uskunani qaranglar, kattaligini. Sutkasiga 2 tonna cho'yan quysa bo'lar ekan. Qoyilmisizlar? Akalar, cho'yan quyish korxonasiga kelganmiz. Sizlar ko'rib turgan bu liniya avtomatik tarzda formovka tayyorlab beradigan liniya hisoblanadi. Bir sutkada 2 tonna cho'yanni quyish imkoniyati bor. Turli xil detallarni ishlab chiqarish mumkin bo'lgan bu cho'yan korxonasida hozir biz navbatdagi buyurtmani sizlarga quyish jarayonini ko'rsatamiz. Isitish qozonlari ishlab chiqarish korxonasidan buyurtma tushgan, ya'ni isitish qozonini ustki qismiga mana shunaqa, demak, qopqog'ini yasab berganmiz. Bu qopqog'ini cho'yandan qilib berdik. Bu qopqog'ini og'irligi 8,5 kiloni tashkil qiladi. Agar sizlarga ham cho'yandan tayyorlanadigan detallar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Agar qolipinglar bo'lmasa, mutaxassislarimiz qolip ishlab chiqarishda ham sizlarga yordam berishadi. Bemalol bizga aloqaga chiqaveringlar.